Mana aka. Mol tanasini qarang. Bo'shligini aka. Tana. Bitta odam bo'ldi. Xudo xolasi obunachilarimiz bitta olsin. Pachka bo'lsin. Tur shuna qaranglar buni. Ajoyib. Aha. 91 lik. Ha? 739 23 13. 88 lik. 814 23 13 aka. Akam nomeri 90 lik 589 41 57. Navo. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'pi tumani Puchoy mahallasiga keldik. Bilasizlar, Puchoy mahallasida yemlashga tayyor joyda novoslarni o'ta go'zallarni olib kelishyapti. Suv isbot bilan mana shu turlarini ko'rib o'zim ham mazza qilib oldim. Hozir sizlarga shularning ma'lumotini beramiz, mana bir-biridan go'zal. Xo'p. Soni ishda ekan Muhammadjon bularni. Soni aka, bu yerda hozir birinchi partiyamiz 10 bosh aka. Aha. İkinci partiye 12 baş. 12 baş, 22 baş. Baş koyduk. Siz aka kiyib oldingiz? Aytsam yaxshimi? 22 baş molimiz bor aka. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha aka arzonroq qilib chiqariladi. Xo'p. Maqsad sotish aka. Bo'ldi aka. Bugun 17 fevral, hafta kuniga shanba. Obunachilarimiz videoni boshlash uchun laklar bosib qo'yinglar. Xudo xolasa o'ta go'zal novosta kelgan. Muhammadjon o'tgan safar necha soatda sotib yubordingiz? Buni aytib qo'ying. Bergilar aka. Qolmadi. Bir kunda tugagan aka. Qolmadi. Endi aka xursandman, arzon yengil beryapsiz. Bir dona qolgan, hali xunajim qolgan. Hali xunajimmi? Ha, yillarni chiqarmayapsiz, yaxshilar. Endi shuni qo'shib chiqarib qo'yamiz endi. Hali. Ha, yaxshilar. Shuncha ish qilinamiz, rahmatga. Hech nima nasib qilmaydi. Aka, raza zo'r sigir bo'ladiganda u ham. Bo'ldi aka, bo'ldi. U ham sotilib ketsin. Ha, iloyim aka sotilib ketsin bugun. Xo'p. Obunachilarimiz bo'lmasa biz boshladik hozir huzurlar bilan. Muhammadjon, boshda nomerni aytib qo'ying. Boshida aka nomerlarni aka aytib qo'yaylik aka. Aha. 91 lik, 739 23 13, 88 lik, 814 23 13 aka. Akam nomeri 90 lik 589 41 57. Navoda tushalmasa menga. Aha. Akam nomeriga telefon qilsa tushadi. Bo'ldi. Nar navolar birdek bo'ladi aka. Ajdanagan javob berasan, kommentariyadan yozibdi. Ha, xudo xolasa qo'ldan kelgancha javob beriladi. Obunachilarim telefon raqamlar kommentariyadan birinchi qatorga yozib qo'ygan bo'laman. Bemo o'tib ko'rishlar mumkin. Lakassasi Baraka bozor 23 kanalimizda bor. Ol sotdilar, etta tekin. Reklama xizmat tekin. Xo'p, bo'lmasa boshladik Muhammadjon. Boshladik aka. Bitta sanab qo'y, boshdan maylimi? Boshdan sanab qo'ya olasiz. Bismillahirrohmanirrohim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta. Bitta pachka ekanda. Ha, beda aka bir pachka. O'ta go'zal. O'zi xudo xolasa. Yaxshimisiz, sog'jasiz. Mollar aka uyaltirmaydigan mollar kelgan. Qani metrimizni olinchi. Qaysi tarafdan, mana shu tarafdan boshlaveramiz-a? Lekin bu novosizga metr kerak emas ekan, chunki buqa ishqozlar tushunadi. Mayli o'lchab qo'yavering. Qani? Bir tarafga metr bo'ydi. Mana aka. Hop, tikka qiling. Hop, hop. 1 14, 1 13 deylik. 1 14. Bu novosga metr chiqmasdi aka. Kechavoringchi qani? Mol oma aka, o'ta pachka narsa. Hamujon xormaganda, sizdan so'rashmayapmiz-ku. Ishlar yaxshimi? Yaxshimi? Ha, zo'rin aka. Boshladik. Ha, simental angus bo'ladi-yu. Hop, hop. Shunaqa mollarda ham aka, ko'tiga tepaydigandi. Ko'tiga tepaydigandi. Molni qara. Ajoyib ekan buni. Aka, 7 oylik buzoqmi bu? 7 oylik buzoq. Ha, mol. Taxminingizni aytib qo'yingchi. Ko'rasizmi? Taxminan bo'lsa aka, bu 250 lik atrofida chiqadi. 300 ga bormasan, badani ham yaxshida. Rasa bo'ladigan ekan. Zo'rin aka, mana buni qarangda. To'shlarini qarangda buni. To'shlarini. Oyoqlari ham baquvvatli ekan, qarang. Kallalari ham nokkallar. Haqiqiy bo'laman degan aka bu. Ha, buni ishqvozi. Buni aka, hali zavodga zakaz bersangiz ham bunaqa chiqmaydi. Xudoda, hamma. Bo'ldi, qarang. Baylanchi bo'lmasa? Bo'ldi, janoba. Maqtasa qimmat bo'lib ketmaydi? Yo'q, aka. Pulni aytingchi. Mol maqtasa arziga deyim oldi. Pulini. Nima aka, 11,5 million so'm bo'lsa tars sotiladi. 11,5 million so'mga sotiladi. O'ylari 1 13 aka. Nihoyatda go'zal mol aka. Kamini ayting. Sortiga aka gap yo'q. Kamini, kamini. Kami aka bunday qilamiz bugunda. Molimiz ko'p aka, cho'zmaylikda. O'zimga yaqin-yaqin gapiryapman. Ozgina o'tib beraman xolos, ko'p emas. Xayri bor ozgina. Qo'limiz toshlar orasida. Ozgina deganingiz bir 500 ming olib tashlang, 11 ga ketaveradi. 500 ming olib tashlasak to'g'ri kelmay qoladi aka. Mayli 100 ming aka xayri bor. Shu vodiy bo'ylab aka. Shuncha etapda pochinda. Endi zo'rin aka. Cho'zmaymiz dedingizmi? Qo'lda bering. Vodiy bo'ylab aka dastavka qilib beramiz. Gapiring, umriga qancha qo'shadi? 11 ga aka 400 ming so'm qo'shadi, bob baraka bo'ladi. Ammo endi sotilmas ekan-da mana. Hozir aka sotamiz, sotamiz. Hozir 6 tani aytaman aka, arzonroq qilib aytaman. Ha, olib turganmi? Ha. Ha, bo'pti. Undan bo'lsa mayli. Buni ham bir o'lchab qo'yaymi? O'lchaydimi? U shvetmi bu? Shvet aka, ustlari juda qalin molda janoba. Qani?
5 ay 6 ay bakmaydı da mal deken 3 ay bakardı zorla. Bu oldu özü. Kani kani. Akeler bu haberimiz. 17 deylik. Molni qarang, yelkalari ham ajrab qolganmi? Qani, qani. Zo'rni aka molni qarang. Mazza qilamanlar, shundan bo'lsa sevimga qilsin. Obunachilarimiz. O'ta baquvvat narsa. Zo'rni aka molni qarang. Gapiring Muhammadjon endi. Pulini gapiring. Molni aka o'ta yana chiroq demay aqib qo'ydi. Molni qarang, badan. Bu qopuchoq aka o'zgaraydigan, yelkalari ham aka 50 mol. Sekin bo'l aka. Oldi qarasinchi menga. Oldini. Mana, mana aka, oldimi mana. Molni qarang. Ko'shlarini qarang. Janavarni. Molni qarang. Bu da bo'laydigan narsa, arqa bosh butun pachka narsa aka. Aha. Puliga kelganda aka, buni puli aka 11.7 o'tib beraman aka. 11.7 o'tib. Kami bor. Qarang aka, bunday qilaylik-da. Muhammadjon. Gapiring. Beravering. Navos beravering. Mana bu ikkalasi o'sha yoqib qoldi ikkalasi. Aha. Mana bu birinchisi bilan. Ha. Ikkalasini bitta aytayim aka. 11.11. 22. Yo'q, 22 bo'lmaydi aka. Bu birinchidagi mol hazil mol emas aka. Ha, xo'p, bir-birdan ortiq ekan, qarang, men bilinib turibdi. Rasa bir kishining moli. Bu aka, kimda tushuntirdi, hozir qarangda. 22 million puli bor. Rasa telefon qilyapti 23:13 ga. Muhammadjon, barakani bering. Bunday qilamiz. Ekanlarsin bir joyga bo'lsa, zo'rin aka. 23 ga aka. Xursandchilikni olib beringlar. 22 qo'shirsin bo'pti aka. Aka 22 yarim 500 qo'shib yubordim. Ey bu. Aka bunday da, mana molni qarangda qalinligini. Ha, Muhammadjon. Bu gapirmaydi molni aslida. Molni bilgan odamga. Molni o'zi aka gapiradi. Aka, mana molnichi boqsa bor, zo'rni aka. Mana molim dem aka. Go'shini o'zi 450 kilolik bo'ladi. Bo'lmaydi emas mana. Bitta narsa-da. Mana juda ko'pchilik hurmat qilib yozib o'tgansiz biz sizga. Ammo mana shu molimda aka 1 yil baxsin aka. Mana shu gapirmasam biz ham gapiradi. Dehqon akalarimizni yozdi. Dehqon akalarimiz musofir hammaga salom, mana shu bular nomidan. Aka, nima qilamiz? 23 million so'm aka o'tib beramiz. Qancha bor? Aka, 100 so'mni 200 so'm xayriga tashlaymiz. Yo'q, 500 ga aka iloji yo'q, 100 so'm, 200 so'm shuncha sarashmasin bu. Janavarda aka, orzan naqta hech kim bermaydi-da bu nomolni aka. Molni qarang. Ikkalasi aka tez bo'ladi. To'g'ri, ko'nganim yo'q. Agar yaxshi ma'q qilsangiz, juda xursand bo'lardi. Kimlardir hozir xursand bo'lardi. To'g'ri, aka, endi bizda ham xayrimiz bor aka. Qancha yuramiz shu aytgan pulimizdan? Yo'q, endi undan kamiga jinda to'g'ri kelmay qoladi. Hozir aka, optimum gapda gapiramiz aka, 6 tasini. Bitta olsa shunda o'tib beraman. Shuni qo'ymadik-da, shuni. Arzon qilib. Ertaga pishirib qo'yganim zo'r bo'ladi. 300 ming o'tildi zo'rin aka. Yana. 200 ming o'tildi baraka. 700 bo'layapti shunda? Bo'ldi aka, ikkalasi bir joyga olgan aka, 100 ming o'tdi mana. Bo'ldi. Shogirdni gapini oldik aka. Xo'p. Mana mol aka endi gibrid mol. Ketmay turing, Xomijon shu yerda. Qani o'lchab. O'lchab qo'ya ya. Bu shogird ham bu pasaytirib boryapti narxlar. Bitta ish qo'ymasin, yana yuryapti. Qani? Qani hoppa 18 18 deylik. Bir 18 ekan, ha? Bo'lsa qani? Qanaqa zoti bu? Gibrid deyapsizmi buni? Gibrid aka, hozir topasiz-da o'zingiz. Mol ichida yurasiz. Nima unga gibridlini topingchi? Mana. Qaysi molga yaqinroq bu mol aka? Sementalga chatishganmi? Ha, bilasiz, bilasiz. Sementalga gibrid aka bu. Mana molni qarang. Molga semental rangini qarang, sementalni urardik. Big'biqalarini. Menga qarasinchi? Mana, molni qarang. O'ta go'zal. Molam aka, tushunyapti sizni. Qayoqqa kelsinchi? Meroq kelsinchi? Molni qarang. Novosi bo'yi ham gapirib turibdi. Akalar, bu novos o'sadigan novos. Chunki ustozman, shular novos boqadi. Sementalni tozasi, bu gibrid aka. Ha. Gibrid molni qonib qandaydir zo'r bo'ladi-da. Gibrid aka. Yaxshi qo'shadi. Bo'yinni qarang, qo'polligini. Qo'polligini. Molni ko'rsatib berolmayapsiz. Buni aylantirib bering. Mana, mana aka, mana, mana molni qarang. Qani? Molni qarang. Yursinchi oldiga. Mana. Molni ko'ryapsizmi zo'rin aka? Mol o'ta go'zal. Xo'p, pulini ayting. Aka 11.5 million babbar aka. 11.5 millionga beriladi. Babbar aka bo'ladi aka. Molni qarangda, molam aka. Hali hashaki mol emas-da bu. Xo'p, mana shu uchalasini qo'shib yuborsak nima bo'lar ekan endi? Qaysi uchalasini? Uchalasini. Yo'q, dilim ketib shunga nima bo'layapti-da. O'zi aka, bugun bor-u. Bunday molni o'zi kelmagan. Hamma molimiz zo'r kelgan. Bilyat turmoq, oltasini gaplashamiz. Video cho'zilib ketmasin. Molni qarang. Xo'p, keyingisi. Akalar, bu novos menga o'ta yoqdi. Sababi gibrid mollarni quvmasdan olaveringlar. Qayta buqa boq sirlar qilgan bo'lsam, uy egasi ko'pi gibrid bo'lgan bu novoslarni. Zo'rin aka. To'g'ri qiling. Mana, mana. Hoppa. 18 deylik. Bir 18 deylik. Sinchi qani ko'rayikchi.
20 bo'lsa ham biz 18ga rozi bo'laveramiz aka, biz. Yashasin. Yuragimiz keng. Qani? Kayfiyati yaxshimi Xamojon qandaydi? Orqasidan chiqsin. Mana mol. Bugun bo'yini ko'rib olamiz shunda. Mana aka, mol. Akalar, palasali mol nima deyapti bu? Mana. Palasali aka, bo'yni bor mol. Uzun boqqa novosdan ekan. Jaydarini palasali moldan biz foyda qilganmiz. Har bir videoda aytamiz. Bo'ynlarni qarang. Men aka haligi ne olgan odam? Mashina kelsinchi Muhammad. Baraka topish kerakda yuqori pushog'ini tanlab olinadi molni. Pala parti sholimni urmaydi aka bizda. Baqa kelsinchi, baqa, yop kelsinchi. Mana shu qo'boraymi? Mana aka. Bitta bo'yini ko'rib olay men. Mana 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 bo'yini ko'r. Akalar joyimiz xudo xohlasa yaqin bo'lib qoladi, o'shaga olib suyib. Molni qarang. Gapiring, pul bo'ldi aka, ko'rib oldik. Pul aka 11.5 kami bor. 11.5 million kami bor. Aka, buningchi? Ana sherigini ham ko'rakchi. Muhammadjon, mana bir xil aka. Qani? Ko'rsinchi. Sherigim bilan bitta gapirib qolayman ya. Kelasizmi? Choyzana. Bir xil ekan, ha? Mana shu cho'larni bitta gapirib qolayman aka. Bo'yni o'lchamang, bir xil ekan. Chiqaring. Bir xil, bir xil. Ey, xo'p ko'ring. O'lcham buni. Bitta o'lchab qo'yak aka. Nima bo'lyapti? Muhammadjon gapirgan. Faqat metrdan yopishyapti. Mana mana mana. Mana. Aversin aka 22 chiqyapti aka. Ustidan 4 sant balandda bu. Katta molda bu. Akalar bular haytirga tilak bosib qo'yinglar. Haqiqiy samimiy inson. Mana mana. Zo'rlarga bir ko'ring endi mol. Qani? Mana baqa kelsinchi bu tarafga. Anjana. Sizga bo'ysunmayapti Muhammad, nima gadi? Bo'ysunadi. Mana. Qani? Molni qarang. Bo'ylari 1.22 deyapsizmi? 1.22 aka, indama chiqadi mol. Oqtim shu o'sha. Ana ikkalasini bitta boqish kerak ekan-da, o'rtasi. Ha, palasali mol aka. Puluchi. Buni puli aka, men bitta gap gapiraman endi. Shu gapni eshit. Ikkalasini gapiring ya, o'zini gapiring. Aytingi ikkalasini. Ikkalasi aka 23 million aka, bob baraka. Bo'laveradimi? 23 millionga bor baraka. Beriladi. Vodiy bo'ylab aka uyiga olib kirib beriladi. Yangi nuqta mana aka. Bo'lardi, bo'lardi. Ammo men aka yomon gapirmayman. Gazi bor, bo'yi bor akalar, lekin bu novoz bo'sh qol. Arzon gapirdim. Men hozir 23 million aytsa kerak. Yo'q, yo'q, yo'q. Men hozir nimaga ha deb ordim? Mana bunga 11 million deyapdi-da. Endi bu qo'shib 12 bo'ladi deb o'ylardim. Muhammadjon arzonchini chetda isbotlab qo'ydi. Aka, men endi aka maqsad sotish. Baland etmay dedim-da. Muhammadjon rahmat. Shu tarafingizni hurmat qilaman. Arzon olsa arzon bo'ladi. Mana ham bitta o'lchab qo'yaman. Bo'pti 20 bu ham. Xo'p, 20 dek ya. Chiqaring. O'lchaymiz. Chiqaring, qiynalyapsiz-da. Siz qiynalmang deyapman, xolos. Qani? Baqa kelsinchi? Molni qarang. Baqa kelsin, baqa kelsin. Molni qarang. Ajjanama. Don boshlasin. Orqalar baland aka. Agar joyimiz zo'r bo'lganda obunachilarimiz bu novosa shunaqa ko'rinardi. Orqalar baland. Uylaringizga borib ko'raverasizlar, xudo xolasi. Molni qarang, bo'yinli mol bo'ladi. Bu o'zini arqomdan turibdi, ketaman deyapti bu. Yangi aka, baqvat nuqtalar solib qo'yganmiz aka biz mollarga. Ya, hammasiga tushibdi o'zi. Molni qarang. Pulini gapiringchi. Buni puli aka, zo'rin aka 11 million 700 ming aka o'tib beriladi. O'taydigan joyi bor. Ashona aytib qo'ring birodarlar, biz sajmayapmiz-ku. 11.5 bo'lsa aka sotdik. Bo'laveradimi? Bo'ldi, baylang. Qani? Bo'yimni ko'rib olaychi, xonimlar bilan. Mana. Bo'ldi. Endi Muhammadjon. Ha, zo'rin aka. Oltdan gapiraman deb boshdi. Mana shu oltamni gapirib qo'ying. Aka, turlasi alohida gaplashamiz. Bu yerda bor aka. Mana 11.5, 11.5, 11.5 dan chiqarildi aka. Hop, hop. Buni ikkitasiga jinday o'tib beraman dedim, ha? Hop. Endi nima qilamiz aka? Hammasini bitta joyga olgan odamga shu 6 tadan 11 million aka 200 ming so'mdan qilib beraman. 6 tadan bir joyga olgan odam. 200 mingga shu 11 milliondan bir so'm o'tmaydan degan joylar ham bor-ku. Hammasini olsa 6 tadan o'tib beraman. Umr qo'rak shuni. O'zi arzon bo'ldi, umr qo'rak. 11 qilib borsa bo'lmaydi ammo. Bunday aka, vodiy bo'lib dastaka qilib beriladi. Mayli, men yengildim. Har doga nima deb o'tib berasiz aytaga? Bo'ladimi? Xayriga aka, azgina o'tib beraman o'zim. Azgina emas, o'tib beraman. Keyin aka, omonatli narsa bor-da, buni Farg'onalik aka Muhtorjon tog'a zo'rning aytib qo'ying dedi. Rahmat dedi. O'tgan safar 4 ta mol oldi. Ha. Keyin kechagan telefon qaragan eshitmay qolibman, keyin bozordan 3-4 ta olibdi, keyin yana bitta mendan olib ketdi. Ha. Zo'rning nomeriga bog'lana olmadim dedi. Menga salom aytib, gapirib o'tib ketsin dedi. Muhtor tog'a salomingizni qabul qildik, loyim umringiz uzoq bo'lsin. Xo'p, omonatda bu ham, ha? Ha, endi aytib qo'yay-da. Muhammadjon 11 million 200 mingni o'tib berasiz. Endi mana 11 million 200 mingni aka xayriga o'taman. Bo'ldi, pachkalar haqida gaplashaylikchi. Biz kutdik. Bir intiq bo'lib kutdik. Ular aka, ha, hammasi. Biz kutgan danlar keldi. Ha, bo'ldi. Mana janavarlar qarang, bo'ynilar. Bo'ynilar. Bir kishi nima olamiz?
Bu eke törelesi bitti firmadan çıkan mı? Ha, firmanı mı oluyor mu? Hı. Molla hakanaydı. Bunlar... Şirali mollar eke. Yemleyip dururken de kokmayıp oramandı. Doğru mu? Eke yemleyip dururken. Azgini azgini yemleyip dururken eke mollar. Bu mollar eke bu iki ay baksa... Gepretti kazı bunlar. Ha, iki ay baksa eke bu mollar teyir bula. Aha. Yine de bunu mollar da eke... Bitti boyunu görecekçi. Boyunu bitti ölçüp koyayım. Bu boyunu ne kadar ne canavar? Böyle böyle eke. Bu ne kadar novaslar... Ayda yılda kemese... Boyun demez, basır ağzıcın. Yigirme, taş içine yigirme. Boyun, buru yigirme eken. Kim boyun... Yigirmeden devir olmaz mı? Hemen kuyu yoksa yok, koru yigirme doğru öyle. Diğeri bir kıl eken. Zorun eken yendi, ha. Ne kılalımız yendi bulan, narkını var mı? Çıkarılmaz mı bulardı? Çıkarılardı. Çıkarayım mı? Hani bu kurekçi. Hani başını çıkayıp körü uğraşayım, onu yenilerini hem kuyruyun da. İplenmesek eğer, kim çıkarmaya kovuramaz mısın? O da. Adam da süzmeydi, bebe novası bebe, ırgıydı da hem olga. Hani? Onun novası yavaş bulardı. Eke? Hani bak hop gençi, hani oh! O bunu açılamız. Yerge yakın eke polvan mı oldu? Boş mu oldu? Baka yukuzayım bakın ne kurekçi. Onu ne karayım bunu? Eke kura mollar da bu mollar. Yibişlerin kurekçi mi? Çocuğum. Yibişleri eke bir hafta kurerge mollar. Mollar hani? Boyunu, gazını kurgulay. Bu mol eke yeni içi var. İki de mal da yeni çekilette yeni. Yeni hem gepreydi, üstünü hem hop boyunu da eke. Mollar hani? Tuhum mez, tuhumun ama cinde inme olardı. Buna top koysayım onun aşağıya top. Böyle muhancı, op gülü. Mollak hanay. Neyse, zördün eke bana. Mollak var mı? Bar dedi yani bana. Mollak hanay, boyluluyum. Firmanın novoslarken, bir yer turgen novoslarken. Mollak hanay, zördün eke. Hakikli göçünün açlayan mollar da bular. Bular da onelerini özüm bergen mi eke bular? İyi maşallah. Yani bilgen adam olsa eke, iki üçül aldın. Hunacın bozardı eke, dırlatardık. Hunacın op satardım değil mi? Ha, ha. Aşbette oge onelerini minne. Maladesin. Bu mallar eke ota yelkeyle boyunlu mal bulardı. Eke de maaş novoske. Şimdi lak basıp boyuyla. Ota kursam bul hemen. Ye bir çeyre başkan zor mallardı. Boynunu karayın. Hadi canım ver. Kostal tepesinden ketelim diyeceğim bu kulağıdı bu. Boş ekanı var şimdi. İko yem yese eke bular. Yine var o. Ha. Biz teyir bular kostal var o. Şunu belirmezsen bu muydu dediğim bular. Buldu. Beyleyin. Pülünü kim gelmiş ağabeyiz. Koy olaylık sorulasını. Hani ha ha mutlu olun. Hani? Ama böyle olur mu ağla canım? Ama birinci daha geçmeyi korunadı. Öz gönlüp tuttuğu diyor az. Ha boptum ha geçmeyi. Merak et. İkinci boyun açını kuttum diyor. Hani muallak hani. Zörmeke muallak hani. Ha bu yigirmeden aşık boyu bana. Boylar eke bürü yigirme bürü yigirmeden aşık çıkardı. Yeni eke. Yigirme diyapız plus minus. 50. Bunu vesini ya bir et koyar. Vesi. Zörmeke neç bul biraz şuna vesi. Neçi baha biraz. Neç kilogram siz mocanıyız hani. Ha mocanı isletince. Ne ki eğitim var? Ben cam vesi kural mıyım aldım da boyda kural ama. 300'e kabaka geliyor mu? 300'e anca kabaka. Cinne bu kaptı bu. 300'e anca kabaka. Bu 350'den zoruna kem çıkmasa gerek. 400 desem yolgun bu kadar. Yok yok 350 doğru. 350 ne mi çıkardım? Ege deseniz yemeği yapıp dururken mallar mı sersen? O bunu açtılar mı uzayın bu haberi koyuyor. İçlerinde mutahhasıyla bak, kosopla bak. Ben 350 kurdum. 350 ne mi çıkardık ha? Kırsız kovarak ha? Bu oldu. Şimdi pulunu yapacağız. Bu oldu. Pulunu yapacağız zaman. Buna kadar novos her zaman bir dolma etti. Cazen ha. Yemeyip dururken. Ona az. Cazen ha. Bunu çıkarmaya koyuyoruz. Könüp durup. Ha bu öz könüp durup. İlk yapırın pülünü. Bu cenevherde uzunluğunu kanalım. O Allah'ın bir op koyun da. Ake siz pülünü makul olun. Bunu eke törülesi gibi de boğa koyalım. Bu törülesi eke 13 milyondan buladı mı? 13 milyondan. Bu bereket kısa buladı mı? Törlesen eke. Aslında da bu var ya törlesen. Odamda hesap da gel bir şeylik. Ota bitti yine böyle tör oynayayım da. Otası bitti. Yinesi böyle ama. Yine başka ota bitti. Karay. 13 milyon ne var? Bu ise eke. Vadi boyla dastak. Orsaya bitken mi yok? Orsaya bitken mi yok? Aha. 12 yarında. Karay gör bana 5 kuru. 5. 50 milyon. 5 o. Bu 5 eke hemen nesine yürü olmayıdı. Karay bozardı. Kur bir ürün. Kile gelenler kur bir ürün. Zeki o da gözeline var ki. Eke yeni eke benim değil. Kolumuz var o. Kolumuz heyre var. Arkadaşlar koydum bile. Kolumuz heyre var. Siz 5 degen cihazı eski çıkıp etti. Benim 500 milyon ötü veremem. Bab bereket kılalım zeki asını. Ne ötü veren şimdi? 13'ten bu. Baş bide yaptı da. He 51 yarım bu oldu. Ya kenen şunu. Kıytan aptı şeyle. Tağlı olsa. Hop, şu mallar diyelim ki kıynamayla geken. Törülez bitti yürgen. Bitti ceylesin. Bitti adam. Ondan işler ilacı bulsa. 51 yarım mez. Yarım yanı mı var? 51 bu oldu. Bab bereket kılalımız. Ama
Hayır içide ketti. Endi sorasangiz uyat bo'ladi. 51 million. Mana ikkalasini olaman, ya mana ikkovini ber desa, oma aka 13 milliondan ham mana ikkalasini bor-ku, shuni qo'shib beradi. Ya mana ikkovini ber desa. Molosi ham bor-da, billa olingan. Qo'shib qo'shib nimadi bormang mana. To'rlasi. To'rlasini gaplashyapmizmi? Ha, to'rlasi bitta joyga bo'lsa aka beraman. Siz 51 millionga bordi. Bitta odam bo'ldi. Xudo xolasi obunachilarni bitta olsin. Pachka bo'lsin. Tur shuna qaranglar buni. Ajoyib. Vallohi qaranglar. 10-15 kilodan minus plusi bor xolos bularda. Ha, ko'p farq qilmaydi mollar. Aka, molosini yaxshi desangiz, ko'zingizga molosi yaxshi ko'rinib ketadi. Buni yaxshi desangiz, undan buni kuchli qilar. Ichida yomoni yo'q-da mollar. Kimdir o'zi hisobda qilib bo'ldi, telefon qilar sizga. Akalar, nomer kommentariyada birinchi qarab turibdi. Bo'lmasa kiyinglarni olib chiqing. Bo'ldi aka, kiyinglarni olib chiqamiz. Sirasi. Zo'r savdo bo'ldi deb o'ylayman. Bo'ldi. Faqat kommentariyada o'z fikringizni yozib qo'yinglar, shundan bilamiz. Xo'p, Muhammadjon ikkinchi partiya. Ha, aka, ikkinchi partiyalar mana. Keng sanab qo'yilik. Cho'nta hisoblar aka bular. Bo'lganlar. Qarang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ta namozchamiz va bitta xunajimiz bor. Keng boshlaydi bo'lsa. Qaysi kishini nima boshlaydi aka? Bo'yini o'lchab qo'yaga? O'lchang. Hop. Mana. 1, 4, 1, 5 deyapti. 1, 4, 1, 5 aka. Qarang, chiqaring. Mana. Hamjon tayyor bo'lib turibman, ha? Mana aka. Qarang. Olamiz aka. Yeb ichirlar behijolat. Hop, hop. O'ta toza narsa aka. Hozir pulni aytib ketaverasiz, bular. Buni puli aka 8.5 bo'lsa, o'tib beramiz ozgina. 8.5 bor. 8 millionga 8.5 million qancha bor? Aka 200 ming so'm aka. Bo'ldi. Dastavkasiga o'tib beraman. Keyingisini sirasi o'lchab ketaveraman. Hamma yo'q ichida. Mana o'lchab qo'ying-a. 10 deb qo'yay shuni. Bitta o'lchay, bo'ldi. Narsini o'lchamayman. O'lchanchi keyin. Ikkalasi o'z kerak bular. Qani? Ko'mla boryapti o'nga. Rasi 10 ekan bu. Bir 10 dan ekanda ikkalasi. Ertalabda niyat qilib kutganlar bor-da, chiroy videoni qo'yaylik. Bo'ldi aka. Qo'yamiz. Qani? Zatni bilan chiqsin-da, chiroy chiqadi. Molni qarang aka. Qani? Molni qarang. Alloh aylantiring, aylantiring. Mana. Yeb ichirlar. Ha, do'zimdan chiqaroling, chiqaroling sizlar. Juda zo'r narsa mana. Bo'ldi, pulini ayting. Buni puli aka 9.5 kami bor. 9.5 million kami bor. Ha, o'tib beraman. Do'zim yurg'izingchi oldiga. Hoppa. Jupini gapiramiz-da aka buni. Bu ham bo'yi bir xil, 1.10. Bo'yi bir xil. O'zi ham sherik, bitta oxirda o'tib kelgan aka bular. Qani bunday qarating-chi. Ajoy. Faqat yurishunchi. Mana molni qarang. Oldilar ham, korpuslar ham kelishgan narsa-da aka. Ha, boshda naqda ketaveradimi? Yo'q, mana ekoni bitta gapiramiz aka. Bu ikkalasi bitta savdo bo'lganda o'zi. Gapiring. Bu ikkalasiga aka bo'ladigan qilib aytib qo'yalay. Do'zim kengiz olib chiqing. Bo'ladigan aka, bu ikkalasi 18.5 bo'lsa aka uyiga kirib boradi. Vodiy bo'ylab aka tastavkasi ichida. Qanchadan bular shunda? Muhammadjon, gapni ikkalasini qo'shib gapirib qo'ying. Ikkalasi aka, o'sha men aytdim-a 18.5 deb aka. Hop, hop. Mayli aka. 100 ming 250 ming turibdi hozir. 100 ming o'tib beraman dedim aka ikkalasiga. 100 mingdan 200 ming so'm kam beraveradi 18.5 ga aka. Qancha bo'ladi shunda? 18 million aka 300 ming so'm bo'ladi. Ikkalasigami? Bir joyga aka. Ha, bu 9 million 150 ming turibdi ekanda hozir. Ha, bu mollar aka ikkalasi bitta savdo bo'lganda, mana uni ber desa, beraman, jub bo'lsa beraman. Keyingisi. Mana bunisi aka. Bu ham 1.20 dan kam chiqmadi. 1. Yo'q, o'lchang, o'lchang aka. 1.10 dan kam chiqmaydi. 1.10 to'shdi aka. Mana mol qani. Bo'ldi, gap yo'q. Ajjanam. Qani, aylantiringchi. Shoshchalari ham qatmagan variantdan aka, shoshchalar. Shoshchalari ham qatmagan. Molni qani. Boshlaymiz. Puli yengil, ko'ryapsizlar. Bitta aylantiring. Mana molni qani aka. Joy. Molni qani. Bo'ldi, keyingisi. Buni pulini aytib qo'yaymi? Ha, ayting, ayting. Bo'ladigan narxi aka, zo'rnaga buni bo'ladigani bor-ku. 9 million so'mga aka vodiy bo'ylab dastlabki ichida yangi arqani. Mana shuni aytsa. 9 million so'mga sotdim aka. Ha, bo'ldi, keyingisini ko'ramiz. Aka, hozir narxlar tushadi hozir. Qani? Mana keyingisi aka. Molni qarang. Qani, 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 qani. Molni qarang, sifatni. Bo'ylari 1.10 bu plus chiqaveradi. 1.10 dan oshiq bu molni. Bitta o'lchab qo'yingchi, o'lchamadingmi? Saplarga ushlab turing, mana shuni. Bitta o'lchab qo'y, yashaydi. Qani? To'g'ri qo'yaychi. Molni qarang bo'yini. Iye, ana 14 deyapti. 14, 15 chiqadi aka. 14. Bo'ldi. Buni puli aka 9 million kami bor bu ham. 9 million kami bor? Ha, hozir jupini aytaman aka, mana shu ikkalasini. Bo'laveradimi? Bo'ldi, arzon aytib yuboryapsiz. Yaxshi. Hozir mana bu sifatni chiqarib bering. Ha, bular 9 million 150 to'xtadi. Ha. Bular mana yig'iladi obunachilar. Buni ham ko'ring aka mana. Orqa oshlarni ko'ring mol. Ajoyib. Mol orqa oshlarni ko'ring. Sifat. Ko'tvashni ham ko'ring molni.
Bo'yini o'lchamadi-ku, uni bir xil chiqaveradi, 1.14. Bo'yimi? Bo'yini o'lchab qo'yayim. Ya, bo'l chiqaveradi, bir xil chiqaveradi. Qapilaga shularchi. Ko'rdingizmi oldi, Zo'rin aka? Puli. Ekalasiga yetamiz endi, tortaveraman joyiga. Buni puli aka ekalasi bor-u, bir joyiga. Ho'p. 18 million bo'lsa ketdi bir joyga. 18 million ketaveradi. Ha, ikkalasi bitta joyga, ha. O'zi zo'r ketyapti narxlar. Mol aka 400, mana korpusini ham e'tibor beringda. Faqat mullarda ichida mehr bilan. Mana bo'yini ham bitta o'lchab qo'yay mana. Bo'yini ham bir ko'rsatib qo'yaring endi. Qani qani. Mana. 14. 14 15. Bir 14, bir 15 ekanda. Mana shuni bo'lsa chiqaring-chi, yomon tashlab turibdi buni mol. O'ta chempion molda aka bu. Qani. Bo'yinlar qarang-chi nima. Bir 15 deylik bo'ldi, o'lchamay qo'yaring. Bu mol bo'yi ham kerak emas. Ay janam. Sakret tashlaqa. Qani, chiqsinchi? Mana mol aka. Baqa olib keling, baqa olib keling. O'ta bo'yinli mol. Molni qarang. Baqa olib keling. Ay janam. Hoppa. Akalar, o'ta bo'yinli. Molni qarang. O'zi bo'yagan ovoz boshda bilinib turadi o'zi. Molni qarang. Baqamni yo'q, men kuzing aqlanib ko'rib olay. Mana aka. Qani? Molni qarang. Hoppa. Yo, siz aqlab o'ting. Molni qarang. Mana. Baqa. Mana arqalar aka. O'ta aka. Sog'lomlikdan o'ynayapti. Baylayvering. Keyingisi. Puli. Buni puli aka 10 million kami bor. O'tib berildi. Ha, maqtaganingiz 10 million deb olasiz-da. Yo'q, maqtaganingizga emas. Muhammadjon, mayli 9 ham roziman. 9 ham ozgina qo'shasiz-da aka, ozgina. Zo'r narx bo'lyapti. Torting Hamidjon. U narini yechib oldingmi? Qani? Jup qilib gapiramiz masalan, mana. O'ynaysizmi? Ha. Ver. Buna ishlamiz, nov olsa, zo'r narx bo'lib ketyapti, ko'ryapsizlar. Mana molni. Muhammadjon shoshirish kerak ekanda, o'shanda zo'r narx aytar ekan. Molni qarang. Muhammadjon qo'shilib turing savdoga. Zo'rni aka, o'ta bo'ladigan narsa. Gapiring ikkalasini. Ikkalasi aka, 20 million bo'lsa, bobbarak aka. 9.5. 9.5 dan bo'lmaydi. Bo'lsin deyapman-da o'sha. Aka, ikkalasi ham polvon narsalar, yerga yaqin. 20 dan qancha o'tib berasiz? 5 o'tib berasizmi? Go'shli mollar. Kizingizni so'rayapman. Yo'q, o'tishni iloji yo'q taoma aka. Muhammadjon, men nima deb o'ringchi? Men yaxshi aytyapman shekilli hozir. Mayli aka, sizni hurmatingizdan aka o'tdim. Qancha? 500 ming aka o'tdim. Buni oxirgisida bu. Bo'ldi gap, olib ko'ring. Akalar, novochiga baho berib qo'yasizlar. Qotib qolib bo'lgan bunga. Molni qarang. Yo'g'on mollarda. Qocham. O'ta go'zal. O'ta. Tortdim. Hamidjon. Keyingisi. Oq boshdan bor ekanda. Aka, oq bosh. Qizil bo'lganda Greenfoodga o'xshardi mana shuni ovoz. Ha. Qani? Aka, bu mol bor-u. O'zi bu mol 100% aka, haligi maqtab turib zoddor demaymiz-u, chachishganroq. Mashalloh. Go'zalligini qarang, go'zalligini. Yetini qarang buni. Mol qarang, terisini bo'sh. Namoz o'qisam, namoz o'qilamib ketdim men. Gapiring pulini. Aka, buni narxini aytaymi? Ayting. 10 million so'm xayri bor. Men baland aytmayman. 10 million so'm xayri bor. 9.5 ketaveradi-da, 9 demayapman men. 9.5 ga jinda qo'shib beraman, ozgina aka. 9.5 ga aka, 15 plus turibdi. Qarang janob, ozgina qo'shib beradi aka. Ne qilamiz Zo'rin aka, 98 ga bob bar aka. Bo'lami? 98 ga 97 qilik. Mahalliy 97 ga urgan qoldi. Sotdi. Ketdi. Keyingisi. Men bilib oldim Muhammadjon qanday savdo qilishini endi. Ashicha shoshilishim kerak ekanda, hoyjon. Qani? Shunaqa. Tirsiz, o'zi bizdan orzan aytadigan yo'q. Yengil yengil turar ekan. Mana buni ushang, buni ushang. Mana olib chiqib qo'yib shogirdlari. Ko'ryapsizmi mana? Sizga hamma xaridlar ham tezda. Yordam qilgan, harakat qilgan. Mana. Voh, mashalloh. Bo'yi 1.20 chiqadi aka. Qarang, gazini qarang buni. Xo'p, gapiring pulini. Buni aka, puli aka 10 million so'm bo'lsa, bobbar aka. Make up kinch. Mana molni ko'ring, mana. Qani, qani, qani? Molni qarang mana. Muhammadjon, 9 demayapman. 97 ketaveradi buni bilan. 97 ga aka. Opam bo'ring. Biz ham o'ylangda ozgina aka, biz ham foydalanishimiz kerak. So'rayapmanmi hozir 97 zo'r so'rayapman. 98 aka mana oxiri. Bo'lami? 7 qilaylik. 8 qilaylik aka shuni, keng. Ha, bo'pti, mana shu narsalar bo'lmasin. 98 qilaylik. Yaxshi bo'ladi. 10 bo'lmadi, mayli. Bo'pti, qani keyingisi. Ikkalasini bitta o'lchab qo'yamiz. 20 chiqmaysiz, 20 deyapsiz. Muhammadjon, 20 chiqmasa kerak. 18 chiqadi aka, mayli. Rozimisiz? 18, roziman. Mana aka. Hop. Menga qarang. Hop. Mana. 18 aka, chiqaring. Yana Chamijon. Ha, buni ham o'lchab qo'yavering. Ha, o'lching. 20 bu. Yo, yo, bu ham 18 aka. 18. Mollar aka. Qaysinchi? Omon ko'chat narsalarda, birorta qang'ili yo'q ichida. Molni qarang mana. Qani qani? Ajjanaman.
Obunachilar nima bo'lsa, baho berib ko'rasizlar o'zlaring. Bular endi yemaymagan. Beli kepagan yemaymagan bo'lsa kerak o'ylashimcha turishidan. Qo'li yuqoroq odam moli bo'lganda aka bular. Qani aylantirinchi? Moli qani? Yatdi qani qo'li yuqoroq. Yem bermaganda. Qani? Qisqasi, yem bermagan. Moli qarang. Beli yo'q ham molda. Pulni ayting. Buni puli aka 10.5 million so'm kami bor, xayri bor. 10.5 million so'm kami bor. Ancha kelasini gapirishlik, chiqaring. Kelasinimi? Bo'ldi, mana belab qo'ymasam buni ham bir chiqarib ko'rsatak. Qani? Mana aka, bu ham o'ta chempion mo. Molni qarang. Ko'tini qarang, balandligini. Nima uchun mana shular atalaysa nima deydi mana shular? Mana shu patiz bor-ku. Bu atalaysa. Xolis gapiring, nima deysiz shu? Gullari bor-ku, aka. Bir ham oyda yaltillab ketadi. Jun to'kib. Shu retsept biz uni, retsept bo'yicha. Jun to'kib yaltillab ketadi aka, bir ham oyda. Boraydi desang bo'lmaydi aka. Molni qarang. Kimi oz puli qancha mana shuni? Bo'laydan gapirib qo'ya olaymi? Birinchi jupiga. Buni 10.5 bo'lsa, dastaka qilib beramiz, voy deb bo'ylar. Hop, bu ham 10.5 bo'ldi, kelasi. Ha, ikkalasini jupiga oladigan bo'lsa, aka, hammani xayri bor-da. 500 ming, 20 million 500 ming. 500 desak ko'p. Yo'q, men o'zi 1 million 500 ming o'rtasida yuribman, joy past so'ramayapman shekilli. To'g'ri aka, men qarang, 200 ming so'm xayri bor. Nima deyman? Yo'q, biz ham o'ylamaganda. Bo'p, shuni qoldirdim. Bitta savolga javob bering, Muhammadjon. Bitta 12 tadan ochamiz bor-a? Aha. Endi yaxshi niyat, bir kishi olib, bitta pachkani olib turib, mana retseptingizni o'rganib ketib, mana shularni, hozir o'rtacha narxlari 9.5 turibdi quyuq suviga. Ha? 3 oy boqsa, keyin nechmi bo'lib quyuq suvi bo'lib qoladi. Aka, xolis mutaxassis bu mollar aka. 12-13lik bo'lib ketadi bu mollar. 3 oyda. Zo'rlab baqsa. Xohlasa, inshaalloh, yaxshi niyat. Ha, aka, imini bu tarafi bor-ku, bahorga chiqyapmiz. Bahorda mol bor-ku. Ha. Yaxshi qo'shadi. Qarang, qishga nisbatan bahorda sal tezlashadi. 13 million bo'lsa, rasxodi 1.5 milliondan o'tirsin har bittasini. Ha, qolgani aka foyda bo'ladi-da. 2 milliondan qolar ekanda. 2 million aka, nariga. 12 ta moldan 20 ta million pul qolar ekanda. Aka, zakot qolar. Qiziqdim-da, atalarning foydasini juda ko'p chiqdi. Endi aka, bitta xunajinimiz bor-a, ko'rsatib qo'yamiz, ha. Qani, bo'pti. Bu ikkalasining narxini oxiri nima to'xtadi? 20 million 500 mingga rozi edim men. Yo'q, 20 million aka 700 ming bo'ldi, bob baraka bo'ldi. O'sha 200 ming. Yo'q, endi aka, menga qarang-da, men 300 deyodim yangitda. Bo'pti, xaridorlar qoldi. Men qarang, bitta endi aka bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin dedi. Ana 6-chi. Mana shu irg'achi bor aka, xunajin. Bo'ladi degan. Hozir bir ko'rsatamiz, yelinlarni ham aka. Hayajon aka reklama qiladi-yu, paqir teshar sigirlar. Qani aylantiring-chi? Ana shu paqir teshardan bo'ladi aka bu. Molni qarang. Yelinlarni ko'rib qo'yaylik mana. Obunachilar oq yelin ekan. Ki shoxlarga e'tibor bering. Shoxlari hali aka qotmagan aka, molni qarang. O, mashalloh. O'ta go'zal-ku. Pulini ayting. Buni puli aka 8.5 million so'm aka vodiy bo'ylab dastlabki. Mol o'ta elni baquvvat narsa aka. O'zi ham pag'odasi ham chiroyli ekan mana xunajinda. Bo'yi ham aka 1.15 indamay chiqadi. Xo'p, oxirini aytib qo'ying. Aka, bunga ham 2 so'm o'tib beraman. O'tib beramiz. Bo'ldi, olib ko'ring. Beramiz. O'ta go'zal. Molni qarang. Ajjanova. Yillar ko'rdingizmi aka? Ko'rdim, ko'rdim. Bu xudo xolasa kelajakda aka 30-30 ta sut beradigan bo'ladigan mol mana shu bo'ladi. Xudo xolasa. Obunachilar, mana qo'ldan kelgancha narxlarni yaqinlashtirib qo'ydik. Bemol telefon qilib savdoni ko'rasizlar. Endi bunday qilaylik. Nomerlari kommentariyada bor. Zo'rni aka, quyuq suvi ham bor deysizmi? Quyuq suvi qilay endi bularni. O'zi ishlamiz. Quyuq suviga aka menularda bor-ku, mana. 1 2 3 4 5 6 tasini aka. Bitta olaman degan odamga aka 8 million 800 mingdan qilib beriladi. 8 million 800 ming turibdi. Ha, qilib beriladi. Yaxshimi? Shu vodiy bo'ylab aka dastlabkasi bor. 9 milliondan o'tdik. Ha. Vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. Bularichi? Bularini aka bitta olganga bor-ku. Bu mollarda aka. 5. Qo'yoq suyug'ini bitta olganga aka 10 million so'mdan olib beraman. 10 million so'mdan? Ha. O'ta go'zal. 1 2 3 4 5 6 tasini. Ya nima o'tib berasizmi shunga? Xayri bor aka. Xayri bor. Tezroq YouTube'ga videoni qo'yaylik. Juda ko'pchilik kutyapti lekin. Xayri bor mollar. Akalar, e'tiboringizga rahmat, sog' bo'lasizlar. Hammaga rahmat. Ko'p ko'p bersin, ko'p qatorga hammaga beraversin. Joyim, hammaga beraversin. Rahmat.